Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, hamroh ko'rsatuv yana siz bilan birga. Tandir kabob deganda albatta Surxondaryo ko'z oldingizga keladi. Xo'sh, bugun hamroh ko'rsatuv orqali biz ayol qahramonni ko'rsatishga harakat qilamiz. Ular bir o'zlari tandir kabob pishirar ekanlar. Demak, hamroh ko'rsatuvda tandir kabob pishiruvchi ayol. Qani, boshladik. Opa. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sizlarga yaxshimi? Hamroh ko'rsatuvdan keldik. Bugun sizga hamrohlik qilib tandir kabob qanday tayyorlanishini birgalikda tomosha qilamiz, sirlarini o'rganib olamiz. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Bemalol. Rahmat. Demak, boshladik aziz tomoshabinlar. Mana Hanifa opa, tandir boshiga ham keldik. Ish jarayonini ketma-ket tanishtirib boshlasangiz. Hanifa Aralova 21 yil davomida o'qituvchilik qilgan. Hozirda mohir kabobpaz. O'tibichi mana bu birinchi jarayon. Birinchi jarayonimiz tandirni tayyorlayapmiz. Qizdirib boshladik, o'tinlar tashladik. Endi ikkinchi jarayonimiz mana bu go'shtni maydalaymiz. Demak, bu yerda go'shtlar tayyor. A, go'shtlarni qayerdan olasiz, Hanifa opa? Go'shtni endi faoliyat qilganim patli go'shtlarni olib beradilar. Tandir kabob pishirishdan avval o'qituvchilik qilgan ekansiz. Yoshligingiz qanday o'tgan? Men Shirobod tumani Laylaqum qishlog'ida o'sib katta bo'lganman. Shu qishloqda yashash jarayonimizda biz ko'proq chorva bilan shug'ullanganmiz. Dehqonchilik ham bor u yerda. Otam rahmatli juda o'quvli odam edilar. Hamma ishni bizga o'rgatar edilar yonlariga olib. Bu o'g'il bola bu qiz bola demas edilar. Oilada 10 farzandmiz, 5 o'g'il, 5 qiz. Hammamiz o'qigan, oliy ma'lumotli. Hammamiz 2-3 ta kasb egasimiz. Bu kasbni ham otamdan, akamlardan o'rganganman qo'shimcha. O'qituvchilik qilganman boshlang'ich sinfdan dastlab. O'qituvchilik qilganlar. Juda endi har bir kasbda o'zining mashaqqati bor. Endi qarang, bir o'zingiz tayyorlaysiz, to'g'rimi, tandir kabobni? Umuman yordam beradiganlar yo'qmi? Bu, lekin o'zim bitta o'zim qilishni yaxshi ko'raman. Orqa oyoqda son suyagini ochdik mana yigitlar. Mana bu yerda harom tomir degan bir tomir bo'ladi. Mana buni hozir olib tashlaymiz, chunki bu juda ham achiq. Qolib ketsa go'sht bemalol buni achiqni shimib olishi mumkin. Ha. Demak, bu ham o'sha bezlar tarkibiga kiradimi? Kiradi bu ham. Ha. Go'shtni qanaqadir tilim-tilim qilib tashlayapsiz, nima uchun? Ochamiz. Buni aralar pishishi kerak. Ha, oralariga o'sha issiqlik kirib, tuz kirishi kerak. Ha, bo'ynoq peripiralarda nimasi kirish kerak. Mana qarang, zirralar ochildi. Mana bu ilik kuyovlik deb ataladi. Kuyovlik? Ha, o'sha to'ylarda qo'yiladigan ilik mana shu ekan, to'g'rimi? Mana shuni yonida endi bu tandirda ochiladi, chunki mana bu suyak qizigandan keyin atrofida go'shtlar pishishi kerak. Agar shu suyak ochilmasa, mana bu atrofdagi go'shtlar pishmay qoladi. Bu tomoni pishadi-yu, lekin mana shu masofa pishmay qolishi mumkin. Bu tandir go'shti endi xursandchilik taomi. Bir mehmon izlatadigan mehmon, siylaydigan taom. Bizda quyosh yaqin bo'lgani uchun, o'ta issiq bo'lgani uchun, ultravioletlari yaqin bo'lgani uchun bizda hamma mahsulotlar sifatli. Undan tashqari qo'y go'shtlarida ham xuddi shunday. Boshqa viloyatlarga nisbatan Surxondaryo, Qashqadaryoda issiq o'lka bo'lgani uchun go'sht juda mazali. Shuning uchun kelgan xohlaysiz o'tiroq xalq bo'ladimi, yo kirib kelayotgan chet el nimalarimi bor, yo boshqa viloyat mehmonlarimi, albatta tandirimizni yemasdan ketmaydi. Surxondaryo xalqimiz juda mehmondo'st xalq. Albatta tandirini bilan mehmon qilmasdan mehmonni jo'natishmaydi. Shunday shunday. Ya'ni jo'natishmaydi. Ha. Biz ham boshqa viloyatlarga borib qolsak, Surxondaryodanmiz desak, qachon bir tandir yeymiz, qachon bir mehmon qilasiz tandir bilan deb xolijonimizga qo'yishmaydi-da. Endi bu tandir go'shti ko'proq zira, tog'archasi, kashnich, ular o'ta hali uf
qorli bo'lgani uchun shu o'sha to'rtta nimalardan foydalaniladi go'sht. Zirralardan, to'g'ri. Zirralardan. Endi bilasizmi, odam yoshlikda ko'p narsani o'rgangani yaxshi. Yoshlikdan bu narsaga qiziqqanman, otam yonlarida, tinglarida, yonlarida hech bo'lmaganda o'tin tashlab turganman. Shu jarayonda menda o'sha savodxonlik oshgan. Shuning uchun endi har ko'z bilan ko'rib, o'rganib ketaversangiz oson bo'ladi. Endi ba'zan mijozlar keladi. Kishi bulish mumkin emas, o'zingiz pishirish, ba'zan cho'chishadi-da. Lekin hali savodxonlik bor insonda, u cho'chish bo'lmaydi u narsa. Bemalol aytib qolishdi-da sizni, ko'zlarini yumib qo'ysa ham bemalol qo'llariga hech qanaqa nima deydi, qo'llarini kesmasdan ham bemalol ishlaydilar dedilar. Bizning ishimiz shu endi. Bir kunda nechta qo'yni o'sha tandir kabob qilib xalqimizga taqdim etasiz? Endi ko'proq bahorda, yozda bo'ladi. Chunki hali to'y tomoshalar boshlangan paytlarda ko'proq nima bo'ladi? Tirik inson u qishdan qoldimi, u o'likdir deyiladi. Doimiy o'qib turgan yaxshi. Qubam turgan yaxshi. Chunki kunlik qarang, shunday bizda kontekst rivojlandiki, kunlik yangilik sizni qamrab oladi. Ha, shunday. Albatta bu jarayonda zerikish bo'ladi. Ba'zan xurgoya qilib turaman. Tandirga ham hattoki hukmingizni o'tkazasiz. Issiqligini baland qilishingiz kerak, o'tin tashlashingiz kerak. Hatto loy bilan ham sirlashasiz. Ha, o'sha loy aytgancha ustidan yopilayotgan paytda ishlatiladi. Albatta, voy aytdim-ku, tandir go'sht xursandchilik taomi. Doimo siz xursand bo'lib ishlashingiz kerak. Chunki xursand bo'lib ishlasangiz, e'tibor qilasiz, yaxshisizsin shu taomim, xursand bo'lib yeysin deysiz. Ya'ni buni narxi anchagina yuqori, shuning uchun ham doimiy odamdan e'tibor talab qiladi. Mehnatiga yarasha. Chaqaloqni beshikka belab allalaganingizda buni ham allalab pishirishingiz kerak albatta. O'qituvchilik kasbi ham juda sharafli kasb, to'g'rimi? Juda ham. Umuman o'qituvchilikdan qanday qilib hozir kabobpazga aylanib qoldingiz? Bu qiziqish bo'ldi. Maktabda psixolog bo'lib ishlab yurgan edim. O'sha paytda bir do'konam bilan o'sha 11-chi maktabda psixolog edik. Ikkalamiz qiziqib shu narsani qilib ketganmiz. Buni, ya'ni kanikul paytida otabejon har bir kasbni odam seva bilish kerak. Endi o'qituvchilik juda og'ir, mashaqqatli kasb edi. O'qituvchilikda mehnati og'ir. O'qituvchilikda odam o'ta kuchli psixolog bo'lish kerak. Kuchli mehr egasi bo'lish kerak, kuchli savodxonlik ham bo'lish kerak. To'g'ri. Sog'inaman o'qituvchilikda. Sog'inaman bolalarimni, o'quvchilarimni sog'inib yashayman. Tijorat shu bugun qimirlamasangiz, harakat qilmasangiz non bermaydi. Albatta. Tijoratda juda katta mehnat yotibdi, juda katta e'tibor. Misol uchun, mana shu kuni go'shtni sotish uchun qancha odam bilan men suhbatlashaman. Uni temperamentini bilib, uni ko'nglini ovlab, o'sha insonga taom sotishni o'zi juda odamdan katta mehnat talab qiladi, mashaqqat talab qiladi. Endi hozir to'rt xil temperamentda odamlar bo'lsa, o'zini har birini injiqligi bo'ladi. Kimdir go'sht arzon olgisi keladi, kimdir sifatli olgisi keladi. Sotayotgan vaqtingizda ham insonlarni xarakterini bilishingiz qo'l keladi, to'g'rimi? Albatta. Mana har bir qovurg'alarni arasini bitta-bitta chopishimiz kerak. Buni aralariga issiqlik o'tishi kerak. Bir xil pishish uchun albatta. Mana bu kurak suyaklari, albatta kurak suyagining ustida juda katta bo'ladi. Ichlarini aralarini ochishimiz kerak. Yo'lda 3ta tandir turibdi. Nima? Ba'zida juda ham ko'p go'sht pishirib yuborasizmi? Endi qarang, bu 3ta tandirda mana bunisida bitta qo'y joy bo'ladi. Bitta. Hajmi jihatdan kichkina. Bitta. Bunda 2ta qo'y joy bo'ladi. Demak, bundan kattaroq bu? Bu katta. Bunisi. A, bunisida 1.5 qo'y nima bo'ladi? Endi bo'ladi to'ylarda ba'zan 1.5ta qo'y yoki bo'lmasa 2tadan. Qaysi o'tin, o'sha daraxtlarning o'tinidan foydalanasiz? Ko'proq tutdan foydalanamiz. Chunki tutda issiqlik katta. Eng kamida tandirda ichida 20 minutlar issiqligini cho'g'ini saqlab tura oladi. Mana bitta qo'yda 4ga bo'ldik. Mana 2ta qovurg'asi, 2ta qo'yamiz. Bularchi masalan, bu hozir jigar, to'g'rimi? Bu mana bu yuragi. Yuragi. Bu jigari. Bular nima bo'ladi? Bu buyraklar. Bularni ham hozir qo'yamiz. Idishning ichidagi ziravorlaringiz qanday ziralardan tashkil topgan? Buni bu yoqda archani ko'ryapmiz, tuz ko'ryapmiz. Yana nimalar bor tarkibida? Endi buni ichida tuz bilan aralashtirilgan zira, tog' zirasi, archa,
Tog arçası bu. Xonaki arçı bu meyde. Tog arçası iyi. Kaşınç. Nasıl? Doğru. Kaşınç bu. Kaşınç doğanı bu aralaştırılgan. Çünkü uçelası da ya. Ala bular ufarı balan bo'lgani uchun boshqa nima bit berish uchun bundan qo'llanadi. Yaxshi bit beradi, to'g'rimi? Singish kerak. Nima hidlari singishi kerak. Biz shu jarayonda mana sixga bog'laymiz endi buni. Ustam mana bu siyaga himoya vazifasida turadi. Mana shu tutib turadi, to'g'rimi? Shu og'irligini mana shu siyaga ushlab turish kerak. Hozir mana shu xom holatida mana shu yerda go'sht bor. Lekin pishgandan keyin bu yerda go'sht bo'lmaydi. Chunki suyak qizigandan keyin go'sht eriydi. Qisqaradi-da, pastga tushadi. Suyaklar ajralib tushadi. Pastga tushar ekan. Va ko'ramiz-da, demak, dastur davomida ana shu joyiga e'tibor qiling. Qani o'sha yerda go'sht qoladimi yoki pastga singib pastga og'ib tushadimi? To'g'rimi? Ama ben de hayal buldum. Bunlar kızlarına bakınca kızlarına bakınca kızlarına işleyin. Demek tandırı hala yani ıt kalayız mı? Aziz özleri Hanifo paytganlardık. Bir yada zıralıp, tayalıp koyuptular. Singişi'ye az yine vakti var. Hazır ıtın solup tandırını yana bir kızdırıp alalımız. Doğru mu? Bu yan tut daraktını şoklar. Doğru mu? Hoş. Gurillab yonishi boshlabdi mana bu yoqda. Faqat tut daraxtidan solasizmi? Ha, faqat. Katta o'tin bo'lish kerak. 82-yillar 8-9-sinf o'quvchisi edi o'sha paytda. Kichkina maktab qishloqda. Qishloq sharoitida aholi kam bo'lgan uchun o'sha paytda ham kutubxona ishlar edi. Nima? Maktab kutubxonasi. O'shanda shoirlarda, o'sha yoshlikda shoirlarda she'rlarga ko'p qiziqar edik. O'sha paytda Saodat jurnali borar edi, pochtalyon. O'sha paytda texnika juda bizga kam borar edi, tog' joy bo'lgani uchun. Ko'proq maktabda borar edi-da shu jurnallar. Onam juda ham yaxshi ko'rar edilar. Sharq yulduzi jurnalida hikoyalar chiqar edilar. Har bir sonini onam olib keldirib o'qitirar edilar bizlarga. Shunday. Otam ham onam ham juda ham o'qimishli bo'lishimizni, o'qibli bo'lishimizni juda istashar edi. O'shanga sharoit ham yaratishar edi. Juda mehnatkash, juda mehnatkash odamlar edi ular. Doimo otam rahmatlay aytar edilar, "Bolam, dunyoda eng boy odam mehnatkash odam. Eng kambag'al odam yalqov odam, bolam. Bu o'g'ilda ishi, bu ayolda ishi deb ish ajratmanglar, savodsiz qolasizlar. Akang o'tin yoryaptilarmi? Sen ham yordam beradilar. O'tin aralayaptimi? Sen ham yordamlash. Yer og'daryaptimi? Sen ham yordamlash. Chunki tanangni butligiga shukr qil bolam. Hamma ishni qilib ketaveringlar beradilar. Bizni hech otam ayab o'tirmas edilar. Bu ayol ishi, bu erkak ishi demas edilar. Hammasini o'rgatar edilar. Siz tayyorlayotgan tandirning boshqa tumanlardan, boshqa viloyatlarning tandir kaboblaridan qanaqa bir o'zgachaligi bor deysiz? Endi sirli tomonini aytayin. Bizlarda mana hozir tandirdagi sho'rva qo'yamiz, qo'yamiz beixtiyor. Biz mana shu tog' joylarda, mana shu bayramlarda, to'ylarda tandir tayyorlashadi. Ular 1 kilo go'shtidan yarim kilo go'sht pishadi.
1 kilo go'shtdan yarim kilo go'sht pishadi. Kabob tayyor. Uji hamma suyaklar ochilib qoladi. Go'sht o'sha qisqarib suyakda o'zini ajratib oladi. Chunki bosim katta bo'ladi. A bizda 1 kilosi 600 gram, 700 gram go'sht pishadi. Shuning uchun farq qiladi. Bekitamiz buni. Bekitmasak davlanasi chiqadi, issiqlik chiqib ketishi mumkin. Albatta. Bo'lmasa olov yonmaydi, to'g'rimi? Çok yaşanıp, nima bo'lishi mumkin. Go'shtni kuydirib, bemalol kuydirib qo'yishi mumkin. Shundaqa bekitib tashlaymiz buni. Mana bu qozonda bir stakan suv bor. Bir stakan suv? Ha. Bu nima uchun kerak? Bu mana bu go'shtdan oqib tushayotgan yog' qozonda kuyib qolmasa kerak. Qayer ochiqligini mana tutunlar bildirib turar ekan. Ha, hovuri chiqyapti. Tandir ichidagi o'sha issiqlik bosim o'sha tandirda yoriq joylar bo'lishi mumkin. Ha. O'sha yerdan chiqadi. Agar o'sha joylarni bekitmasak, go'sht kuyishi mumkin. Go'sht kuyishi mumkin? Ha, chunki cho'g' yashnaydi havo. Havo bo'lganligi uchun. Ha, cho'g'. Qaytadan jonlanadi bunday bo'lganda. Loyda nima qilayotganda qo'lni ko'proq kafti bilan ishlaymiz. Chunki tekis bo'lishi kerak. Agar tekis mana u tandirdagi og'izdoq joylariga loy yetib bormasa chiqadi bo'yniga dami. Shunda go'sht xom qolishi mumkin yoki kuyishi mumkin. Mana bu yerda ham ozginagina. Ha, hozir bor ekan, o'sha yerdan tushib ketyapti. Qani qo'lni kafti qanday chiroyli oladi mana. Qani chiqmayapti menda e'tibor qilib. Mana bu yerdan chiqyapti. Aytib olay. Mana chiqayotgan ekan. To'g'risini aytsam, men birinchi marta tandir kabob pishirilishida guvoh bo'lib turibman. Bo'lsa avval ko'rganim televizorda yoki boshqa ijtimoiy tarmoqda ko'rardim, lekin bevosita ishtirokchisiga bugun aylanyapman. Ha. Men juda ham qiziq bo'lyapti. Mana go'shtni qopladik o'tibekjon. Bu endi 60 minut mobaynida turadi. Mana o'tibekjon, va nihoyat tandirimizni ochilish vaqti keldi. Demak, bu 1 soat davomida o'sha tandir ichida dimlandi deymizmi? Shunaqa deyiladimi? Dimlandi. Qada chiqib Xida. Hali endi chiqyapti xida. Ishtahalar ochilib. Aziz tomoshabinlarimiz ham tomosha qilib hozir o'sha tandir kabob yeyishga ishtiyoqlari oshib ketgan bo'lsa ajab emas. Xalqimizda to'ylar ko'p bo'lsin, ilohim. Yeganlar tandir bo'lib yursin. Bu to'y taomi bo'lgani uchun faqat bizlar Allohdan yaxshi kunlarni xalqimizga tilaymiz. To'ylari ko'p bo'lsin deymiz. Shu bilan bizni ham istiqomatimiz kechadi. Hozir ko'rib turibsiz, xaridorlaringiz ham darvoza yonida o'tirishibdi. O'sha tandir qachon pishar ekan deb. Albatta sabrsizlik bilan kutishyapti. Hayajonli daqiqalar. Hayajonli daqiqalar. Va nihoyat, va nihoyat. Ochamiz. Mo'jiza. Ana. Oh. Mana buni tandir desa bo'ladi. Aziz tomoshabinlar. Tandir go'shti anasi narxi yuqori bo'lgan uchun har kuni iste'mol qilishga imkoniyat yo'q. Shunday. Shuning uchun ham odamlar juda ham sevib yeyishadi. Bir yeganda ham sevib yeyishadi. To'g'ri aytasiz. Ana bu qovurg'asi. Endi sho'rvasini nima qilasiz? Bu qozonning ichidagi sho'rva. Endi mana qarang. Bir stakan suvda. Aha. Mana qarang, bu qariyb 1.5 litr, 2 litr suv bo'ldi. Bo'ynagi go'shtdagi suvlari namlik bunga oqib tushdi. 1 kilo go'shtdan ko'ra bundagi bir kosa sho'rvasi odam kaloriyasi kuchli demoqchimiz. Ya, odam immunitetini ko'taradi. Qon bosimi bor odamlarda yuqori ko'tarib olishi mumkin.
Çünkü bir koyduk için bana şu bir yarım litre suda tüşeyipti. Bunu şimdi hazır. Elekten ötkezemiz, bunu arşa kuyukundaları, teyge çöker. Allah'ı da kazanga alıp kartuşka sabzı nohat taşlayımız. Allah'ı da şurasını değerlayımız. Bundan hazır bana şu bir yarım litre şurvadan 12 kasa şurva çıkardı. Bu biliyona. Şurası ile Allah'ı da masallık taşlayımız için. O cüde boş kaçanı. Mana senga olam, olam gul, etagingga siqqanicha ol degan Hamid Olimjon shoirimiz. Mana endi ishtahasi tortgan odamlar mayli kilolab emas, tonnalab olsin. Hozir tandir go'sht sotib oldingiz. O'zi doim sotib olib turasizmi? Xanif opa. Hamisha Xanif opaning klientimiz. Tandir go'sht hamisha mazali, yaxshi bo'ladi. Oila davrasida? Ha, oila davrasida, mana bahorda, Navro'z bayramlarida hamisha shu yerdan tandir qilamiz bizlar. Sizga yoqimli ishtaha deymiz. Xanif opa, bugun sizga hamrohlik qilib tandir kabobning qanday pishirilishini ham ko'rib o'tdik, sirlarini ham o'rgandik, tomoshabinlarimiz ham qiziqib tomosha qilib ancha-muncha narsani o'rgangan bo'lsa ajab emas. Menimcha endi tandir go'sht iste'mol qilishga ishtiyoqlari yana ham oshdi. Mana bugun tandir go'shtni qanday tayyorlanishini men ham shaxsan ko'rib o'tdim. Aziz tomoshabinlar, tandir kabob xuddi mana shunaqa bo'ladi. Ishtahalar juda ham ochilib ketdi. Endi hamroh ko'rsatuvi mana shu yerda o'z yakuniga yetadi. Aziz tomoshabinlar, hamroh ko'rsatuvida bugun 21 yillik o'qituvchilik kasbiga ega bo'lib qolmasdan yana kabobpazlik san'atini ham o'z ustasiga aylangan Xanif opa bilan hamrohlikda ajoyib bir kabobning, tandir kabobning tayyorlanishini o'rgandik. Xanif opa, sizga kattakon rahmat bugungi ko'rsatuvni suratga olishga yo'q demaganingiz uchun. Aziz tomoshabinlarimizga tilaklaringiz bo'lsa, bemalol. Endi tasodifan kelib qoldilaring, albatta ozroq birim berishimiz kerak edi. Mayli, joydoricha, tabiiy holatda. Albatta, tabiiy. Qoldilaring, sizlarga rahmat, sizlarning ham ishlaringizga omad. Sizga ham rahmat, Xanif opa. Sog' bo'linglar. Aziz tomoshabinlar, sizlar bilan hamroh ko'rsatuvida hamrohlik qildik Xanif opaga. Tandir kabobning qanday tayyorlanishini ham o'rganib oldik. Albatta, hamroh ko'rsatuvda bundan ham qiziqarli dasturlarni tomosha qilib boring. Xayr, salomat bo'ling.